Bir shunday qo'yaylik, shunday sotaylik. Buguncha конкретный. Mana, ballonchalarni qo'y, archa ballonlar qo'yilgan ekan, tishlari endi chiqyapti. Qor yoqquncha chiqib qoladi tishlar. Diskachalari yaxshi holatda turibdi, holatchasi yomon emas. Краска yengil общий sepilgan, narxi Oladigan o'rningda kelaveradi, oladigan klient uchun ham 200 200 to'rtta 3600 ga qo'yib bering. 3600, 12 ming. 43 million so'm bo'lyapti. Baland, balandroqda unaqa narxga. Bitta gap aytaman, malamijir qilmaymiz. 3400 dollarga qo'yamiz. Bir deganda ketadi зато, xudo xohlasa. Barakam yo'ldan. 3400 dollarga baraka. 2009-yil Nexia 2 ходовой lari qilingan, motorlarida ishi yo'q, diskalar qo'yilgan и yaxshi. Sons gibrid, yaxshi чехол chalar qo'yib qo'yishibdi, Lacetti barlari qo'yilgan. Narxi 3400 dollar bo'ldi. 40 million atrofida bo'ldi. Telefon pastda egalari raqamlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.